Man aniq ayta olaman, hozir обзор qilib beradigan instrumentlarimni sizlar internetdan qidirib yuribsizlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, zo'rlari kelgan. Sifatsiz instrument sizlarni ishinglarni sekinlashtiradi, ishga bo'lgan ishtiyoqinglarni ham ozgina pasaytiradi. Bizada bunga zo'r yechim kelgan. Hozir ko'rsatadigan instrumentlardan o'zinglar tushunib olasizlar. Uch xil modelni ko'rsatyapman. Bunaqa uch qiyshuv kesadigan. И manimcha, mana bu simlarni dumaloq qilish uchun, to'g'ri aytdimmi? Bu yog'ini sizlar aytasizlar. Manimcha, mana bu modelni ko'pchilik qidirib yursa kerak. Mana bu to'g'ri varianti. Mana bu eng ko'p ishlatiladigan varianti bo'lishi kerak, adashmayotgan bo'lsam. Buni ikki xil varianti kelgan. Mana ko'rib turganingizdek. To'g'risi, buni man nimaga ishlatilishini bilmayman. Buni manimcha, sizlar o'rgatsanglar kerak menga. Ishlatayotganlar bo'lsa agar oranglarda. Ichida mana bu удобный variant ekan, mana shular. Bular 20 ming so'mdan narxi. Buni ichida ikki xil sifati bor. Mana bu sifatlisi eng qimmati ichida mana shu bo'ladi. Mana arzonroq varianti, bu qimmatroq varianti. Kim qanaqa arzonni olsanglar arzoni, qimmatini olsanglar qimmati bor. Biladiganlar bo'lsa, bu nisbatan qimmat varianti. Ana dumaloq dumaloq qilganlardan orqasiga simni bir tekis qilib olib tushib ketsanglar bo'ladigan variant ekan. Bunaqa kapsuladan ham kelgan. Mana bu sifati yaxshiroq varianti, bu arzonchiroq varianti 2000 so'm, bunisi 4000 so'm. Sim o'raydigandan ham kelgan.